Hurmatli mijozlar, mana Zafar Cafe profilini yurituvchi ukamiz Rustam ukam bilan birgalikda biza shou qilmoqchimiz. Xudo xohlasa, mana shu mashinga xabaringlar bor. Dokumentini qilishimizga 2 oy vaqt ketdi. Bu mashin bilan biz nima qilmoqchimiz? Davom etamiz. Xo'p, assalomu alaykum barcha kuzatuvchilar. Bosh Kattaqo'rg'onda, O'zbekistonda butun esenga qilmagan yangilik qilmoqchimiz. Mobilka do'koni profilini yozuvchi Sardor akam bilan birgalikda. Ko'ryapsizlar, Gentraga 3 oy to'g'ri vaqtlari ketdi shu logotip tushirish uchun. Shu Gentra bilan birgalikda hozircha Kattaqo'rg'on, Napi, Oqtosh, Mosh tumanlarga bormoqchimiz. Sizlar o'z fikringizni qoldiringlar, qayerga borishimizni kommentariy yozinglar. Eng ko'p like yetgan joyga biz akam bilan birgalikda boramiz. Sizlar bilan zo'r video olamiz. So'ng qanaqa sovg'a xohlaysizlar, o'sha sovg'amizni sizlarga olib boramiz. Bizda sovg'alar juda ham ko'p. Prosta sizlar bilan bo'lishimiz keldi. Nima sovg'a desanglar, shu mashin bilan boramiz. Faqat kommentariy ham bang'ilab tashlaylik, bitta podpishka qilinglar. Aktiv bo'lsanglar bo'ldi, akalar. Tez Narpi, Oqtosh, qayer bo'lsa jo'natib tashlaymiz. Qayer ko'p like qilsa, bizlar birgalikda akam bilan yo'lga chiqamiz.